Aka, yaxshi. Aka, sizga ko'rsatgan mashinam shu, aka. Срочно sotiladi, aka. Mashinadan hech narsa olib qolma, hech narsa bermayman, aka. Ustaga bemalol ko'rsatib olaverasiz, aka. Kelishilgan narx ana shu, aka. Сразу ketaman, pulini bersangiz, aka. Mashinani hozir olib ketaveraman. Bemalol, aka, pulini bersangiz bo'ldi. Aka, barakami? Baraka. To'g'ri, men ketdim, aka. Bo'ldi, mashina menga o'tdi. Albatta. Aka, sherigingiz uxlab qolib shekilli. Aka, mashinani shunday baraka qilganman, shunday qoladi, aka. Xolos, haydab oling. Aka, sherigingiz ketdi, aka. Qulluq bo'lsin, sizga o'tdim mashina. Aha. Ketib qo'ya olaman. Ketdik, qo'l ochib ketaverdim. Aka, Chiqing, bola. yo, aka, hazillashyapsizmi? Oila bola chaqam bilan yuraman bu mashinada. Uka, jon, uka, labi olganingiz yo'q. Orqada ketishaveradi bola chaqangiz. Oldim men, aka. Siz to'rtinchi odamsiz buni olgan. Lafz qilib, baraka qilib oldingiz. Ikkita shashlik yeylar, shu yerda tushuntiraman. Haydang. Bilmez idim dert verer derdimin dermanı. Rostdan sotib olasanmi, jigar? Mashinada qolamanmi yo senlarga ketamanmi? Mashinada qolasiz. Ha, bo'pti, kelenting kelolsinchi. Aka, mashina sal chekkaroq olib Ha, qo'y bo'ldi, mahallada. Ha, aka, mashinam, ha? E? Ayyo, men bu mashinani hech qachon olmayman. Tushmaydi mana mashinadan bu. Umuman men bu mashinani вообще olmayman. Baxtiyor aka, 75 75. O'zoni aka mashinalar, bular faqat прачка beryapti.